Assalomu hurmatli xaridorlarimiz va obunachilarimiz va Behruz O'zbek obunachilari. Bugun xudo xolis sizlarga Jack M4 chiroyli obzorlarni qilib berishga harakat qilaman. Bu mashinamizning mexanikasi ham bor. Avtomatidan ataga bir dona qolgan ekan. Yili 23. Buni ham to'liq videosini qo'yaman. Faqat videoni oxirigacha ham ko'rib, Behruz O'zbek kanaliga podpiska bosib, qo'ldan kelgancha podpishka qilib turinglar. Undan tashqari bunimiz 2 turbina motor bo'ladi. Va sizlarga ko'rsatgan yili 25-25 Jack M4 mexanikasi bo'ladi. U ham 9 mestali, uni ham B kategoriya bilan haydasanglar bo'ladi. Xudo xolisa, hozir men videoni olishni boshlayman. Sizlarga chiroyli qilib, umarim video yoqadigan umiddaman. Faqat yaxshi niyat qilib qo'yinglar. Xudo xolisa hammalarga yangi yilga yaxshi kunga nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Videoni boshlayman o'zim. Xaridorlarimiz mana videoni o'zim qo'limga oldim. Bu Jack M4, boya aytganimdek Jack M4 hozirda bu yillari 23 bo'ladi. Bu mashinamiz yili 23 bo'ladi. Bu mashinamizni chiroyli qilib polirovka qilib qo'yganmiz. Mo'ykala qilib mana tayyor turibdi. Bu avtomat 2 turbina motor bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar. Buni M4 da zavodskiy o'zining tumankilari, oblosovkalari ham boshqacha, gabariti ham kattaroq bo'ladi buni. M3 ga qaraganda. Buni ham bitta ko'rsatib chiqaman sizlarga. Bunda yana plus tomonlari M4 avtomatda fortichkalarni ko'rib turibsizlarmi? Yonda, orqada, narigi tomonda ham xuddi shunday bo'ladi. Ya'ni 4 tomonda ham fortichkalari mavjud. Xo'p, ichki salonlarni keltirgan bo'lsa, ham ichki salonlarni ham bitta ko'ringlar o'zinglar. Mana zavodskiy monitor. Ko'rib turibsizlar, avtomat. Salonlari. Rollari ham gidravlika, multirol bo'ladi buning rollari. Men ko'ryaptim, rollari. Bunga prama bonusiga deb tonirovka ham tortib qo'yilgan. Xo'p, o'zi bu 28500 edi. Buni ko'pchilik biladi. Chunki men Rossiyaga minib yurgan mijozlarim bor. Ikkita aka akamizga qilib bergan edim. Rossiyaga odam tashiydi ular. Tepalariga ham reshotkalar qilib bergan, cho'tka qilib, almashtirsa kalotka almashtirib yurishibdi. Gap ochig'i. Ikkalasi ham avtomat. Hali bir xil aytish mumkin, avtomat qiynaladi, unday bunday deyishadi-ku. Jack M4 avtomatdan olinglar, mazza qilib yurasizlar, chunki orqa ham podushka bo'ladi bunda. Xo'p, yili 23 dan bir dona qolgan. Mana ko'rib turibsizlar, boya aytgandek, fortichkasi orqa tomonda ham, yonda ham bor. Yana bir o'zinglarni oylik olsanglar ham mazza qilib yuradi, chunki juda yumshoq. Sidenlari ham keng. Nimalar bu tomonga ham ko'tariladi, nariyoqqa xohlasangiz tushirib bagaj qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Kanistralari mana buningda pechka ham bor, isitib ham beradi. Salonlari. Bundan bir dona turibdi. Buni ham hozir bir viloyatimizda edi, viloyatdan Toshkentga olib keltirdik. Chunki qiziq yurgan mijozlarimiz bor. Ko'pchilik tashkilotlarga ham qilib berganmiz biz. Keyin shu narsani ham men ko'rsatib o'tib ketaman. Mana bu orqa tomondan ko'rsatyaptim. Bu mashinamizni adashmasam sho'tida bir ozgina chizig'i bor ekan. Sho'tini ozgina shu tomonida adashmasam, sho'tda bir ozgina joyga kraska sochilgan ekan, chunki qaysidir menejerimiz zadniga olganda ozgina shu kraskasini chizib bergan ekan. O'shani chiroyli qilib mashinani bir sidira polirovka qilib qo'yib qo'yilgan. Boshqa hech qayerda hech nimasi yo'q. Mashina faqat sho'tida ozgina kraskasi bor deyishdi. Sho'tda. Hop, bu Jack M4. Endi men sizlarga buni mexanikasidan ko'rsataman. Buni aytganimda yili 23 bo'ladi buni yili. Qora bir dona turibdi bundan. Hurmatli xaridorlarimiz, $26,000 tan narxi. Avtokredit qilsangiz ham bo'ladi. Sho't spravkali. Sochilinachi akalarimiz olmoqchi bo'lsa ham bemalol olsa bo'ladi mana. O'zi bir dona turibdi. Xo'p, Jackdan kelgan Buff M7 miz ham bor. Agar ma'qul kelgan odamlar bo'lsa, Buff M7 ham qilib berishimiz mumkin. Bunda ham soni cheklangan, adashmasam bir 3 tami 4 ta qolgan bo'lsa kerak. Buni avtomati 26500, mexanikasi 23500. Xo'p, men sizlarga Jack M4 mexanikamizni ko'rib turibsizlar. Oq rangi, yillari ham 25-25. Hozirda buni qora rangi где-то bir 2 haftalarda sotuvi boshlanadi buni ham. Chunki hali rastamoshka bo'lmagan qora ranglari endi rastamoshka qilishyapti. Oq rangi hozir nalichida tayyor. Buni 11 taligi ham bor edi. Hozir 11 taligi yo'q. Ya'ni bu kun menda bor desam ishonmanglar, 11 taligi yo'q. Chunki 25-25 bo'lsa 11 taligi yo'q. Eski 23 dan topishinglar mumkin. Bu 9 mestali mexanika B kategoriya bilan bemalol haydasanglar bo'ladi.
Hozir men kaltlarni ochib ko'rsataman buni ham. Bu Jack M-Tour. Mana bu 2 atmosferli motor bo'ladi. Bu motorimiz sepli emas, remen bo'ladi. Ma'qul kelganligi deb bitta ko'rsatyaptim. Video yoqadimi, yoqmaydimi hech kimni zo'rlash yo'q. Faqat Behruz O'zbek kanaliga obuna bo'lib, podpishka qilib turasizlar qo'ldan kelgancha. Mana qo'ldan kelgancha sizlarga video qilib berishga harakat qilyapti. Endi yangi mashina kimdir yillab kutadi bu mashinani olishni, misol uchun havas qilib. Yaxshi niyat qilganga har doim Xudo yetkazar ekan. Chunki o'zimiz ham yaxshi niyat qilib, yaxshi narsalarga erishdik-da. Mana zavodskiy monitorlari bor, mexanika bo'ladi bu mashinamiz. 5 tali. Rollarimiz gidravlika, multirol bo'ladi, kuchaytirilgan rollarimiz ham. Korpus ichki salonlari keng. Maza qilib insalar bo'ladi. Sideni ham boya M-Tour avtomat ko'rsatdim, xuddi o'shanga o'xshab sidenlari ham keng. Korpuslar. Buni orqa tomonlarini yotqizib qo'yib bagaj qilsangiz bo'ladi. Bu ham 9 mestali B kategoriya bilan haydasanglar bo'ladi. Agar nabodo shotka o'zingiz sideni qo'yib turib 10 bittalik qilsangiz bo'ladi, lekin bularga zavod tomonidan 3 yilgacha ham qayta jihozga ruxsat yo'q ekan. Uni ham boshida aytib qo'ysalar. Mana kanistralari. Bunda ham 4 ta fortichka bor. Korpusning orqa tomoni ham ochiladi. Bunda Jack M3 ga o'xshab bunaqasi yo'qdi, lekin orqa tomonda bagaj yo'q. Sideni chunki oxirigacha ham taqalgan bo'ladi. Mana orqa tomonlari. Jack M-Tour mexanika. Sotuvda hozir tayyor. Bemalol bu mashinamizni ham xarid qilsanglar bo'ladi. Buni ham korpuslar, zadniy kamera, parktronik signalizatsiyalari ham bor. Buni ham naqdli avtokredit qilib bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Bunda amortizator resor bo'ladi, bitta podushka avtomatda bo'ladi. Bunda ham orqa amortizator resor bo'ladi. Hurmatli haydovchilarimiz, mana balonlarimiz. Korpuslar yumshoq balon bo'ladi. Balonlarimiz razmeri 16 bo'ladi. Salonlari. Yangi mashina hammalarga yaxshi kunga nasib qilsin. Mana video yoqadi degan umiddaman. Hozir o'sha aytganimdek nalichida tayyor turibdi. Oldingi kunlarga o'xshab kutilmaydi. Xohlagan viloyatga kerak bo'lgan bo'lsa faqat aloqaga chiqinglar. Xudo xolisa to'liq ma'lumotini beraman. Kelasizlar, mashina ma'qul kelsa, olib chiqib ketaverasizlar. Faqat bir kun, 2 kun vaqtinglarni olinglar, arender qilib, ya'ni kelib siraz olib chiqib keta olmaysizlar hech qayerdan. Baribir price bo'ladi ozgina, chunki bozordan sizlar non olmayapsizlar yoki bir boshqa narsa olmayapsiz, suv olmayapmiz-ku. Arzon pulga olmaysizlar kelgan bu mashinani. Ozgina bir kutish bilan 1 soat vaqt olishi mumkin. Bir kun, 2 kun vaqtinglarni bir arenderni olib, o'zingizlarning kayfiyatinglarni tushirmasdan kelsanglar. Chunki ko'p mijozlarimiz keladi, siraz olib chiqib ketgisi keladi. Chunki u narsani men juda tushunaman. Chunki o'zimning ham xuddi shu narsalar bo'lganda. Mashinani olib chiqib ketmoqchi bo'lganman. Jemdan mashina olganman, lekin u mashinaga hali 100% pul o'tmagan ekan zavodga. Keyin men uni bir kun kutsangiz qilib beramiz dedi. Keyin mayli kutaman dedi. Endi insonlikning hol. Jack M-Tour mexanikamiz 243 million 180 ming so'm. 243 million 180 ming so'mga bemalol bu mashinamizni xarid qilsanglar bo'ladi. Naqd desanglar, naqd avtokredit qilaman desanglar, boshlang'ich 30% bilan avtokredit qilib olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Kelishimdan oldin aloqaga chiqinglar. Pasportinglarni tekshirtirib ko'ramiz, kredit chiqadimi, chiqmaydimi. Ya'ni kelib ovoragarchilik bo'lmasin, chunki ko'p viloyatdan kelgan mijozlarim ovora bo'lib qolishadi, chunki aytmasdan kelib qolishadi. Boshqa bo'lishadi. Videoni ko'rsanglar, xudo xolisa podpishka qilib turinglar. Behruz O'zbekka obuna bo'lish esdan chiqmasin. Umarim bir chiroyli qilib sizlarga tushuntirib berdim degan umiddaman. Xo'p, yana qanaqa mashina kerak sizlarga? Bu misol uchun Jack M3 odam tashiysizlar, bog'chaga yoki boshqa oilaviy uchun ishlatmoqchisizlar. Menga gruzovoy kerak, yuklarimni tashash uchun desanglar ham unga ham mashina bor. Men Jack X2 tavsiya qilaman bemalol. TM degan mashina bor, arzonroq desanglar. Xohlasanglar mana BAV bor. Boy aytganimdek xohlasanglar Jack M-Tour avtomati ham bor. Xohlasanglar Jack M3 ham qilib berishim mumkin. Tayyor nalichida turibdi hammasidan. Avtomatdan bitta narxini aytdim boya 26 ming deb. Xudo xolisa balkim ozgina bir skidka qilib berishimiz mumkin. Ham korpuslar, tonirovkalar ham tortib tayyor qilib qo'yilgan. Xo'p, hurmatli haydovchilarimiz, Behruz O'zbek kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Umarim video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Hammalarga yaxshi kunlarga shunday yangi mashinalar nasib qilsin. Qo'ldan kelgancha podpishka qilib turinglar. Ko'rib turibsizlar, sizlarni kutib turibdi mashinalar. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Yangi yilni ham yaxshi o'tkazib olinglar. Yangi yilga yangi mashina bilan kiringlar.